O'zbekiston Respublikasi hududiga issiq iqlim havosi kirib kelishi munosabati bilan Navoiy viloyat hududida mavjud o'ta muhim va davlat ahamiyatiga molik obyektlarida maxsus o'quv taktik mashg'ulotlar o'tkazildi. Jumladan Navoiyzot aksionerlik jamiyatiga qarashli amyak va karmamid ishlab chiqarish kompleksida texnologik jarayonni tunukun uzluksiz ishlashini ta'minlash maqsadida favqulodda vaziyatlar boshqarmasi hamda hamkor tashkilotlar bilan birga sodir bo'lishi mumkin bo'lgan favqulodda hodisalarni zudlik bilan oldini olish, fuqarolar sog'ligi va maskan tasarrufidagi texnologik jarayonda foydalanib kelayotgan mol-mulklarni asrash hamda yong'inlarni bartaraf etishda xizmat olib borayotgan shaxsiy tarkibni jangovar shayligi tekshirish maqsadida maxsus o'quv taktik mashg'ulotlar o'tkazildi. Respublikamizda hozirgi kunda issiq havoning issiq oqimini ko'tarilishi bu esa o'z o'rnida ishlab chiqarishda bir muncha yog'in yoki favqulodda holatlarni keltirib chiqarishi mumkin. O'quv amaliy mashg'ulotda o'tkazishda radioaktiv kimyoviy xavfsiz xavfli hududni o'rganish hamda jarohat olgan ishchi xizmatchilarni xavfsiz hududga chiqarib hamda sodir bo'lgan yong'inni qisqa fursatdan bartaraf etishdan iborat. Maqsadimiz shaxsiy tarkibni jangovar holatdagi harakatini o'rganishdan iborat. Bir so'z bilan aytganda ushbu o'quv amaliy taktik mashg'ulotlari issiq ob-havoda favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda tezkor va to'g'ri harakatlanishni amaliy jihatdan o'rgatganligi bilan muhim ahamiyat kasb etdi.